18 yıl Kia Bongo avtomobili. Oradalar bana. Paralar karayla. Yangilik kiritiş koyupta. Uzlan kiritilay mı? Yangilik uzlan kiritilay mı? 1 tonla 200 lige. 2011 yıl Kia Bongo avtomobili 1 tonla lige. Kosmetike bugün. Hala dendik. Uyan tepe refrijeratörü var. 13 ya. Hop 2010 turbas mı? 13. 13 ya. 2013 yıl dizildi. Hop. Maşında bu sefer terege bulan. Yangi deb ola bo'lsa, bo'laveradi. Bankdan bersa. Xo'p do'stlar, ko'rdilaringiz Namangan mashina bozorida yo'lidagi Kia Bongo avtomobillari, undan tashqari Hyundai Porter avtomobillari hali denilsa, tentilsa va tentni addenni sotiladiganlarni ham syomka qildim. Tentni addenni hali denligi bor, addenlarni sotiladiganlar. Shunday qildik. Ko'ringlar, like bosib, Telegram orqali imkonlariga bitta-bitta patrisa qo'yda shunaqa videolar ko'proq iloj bo'lsa sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Rostdan mushkadanki narxlarni ko'pchilik bilmoqchi bo'ladi. Bilasizlar, birinchi o'rinda Namanganga kirib keladi mashinalarimiz. Ko'ringlar narxlarni. Mana yonimizda turib turgan Kia Bongo avtomobil 1 tonna 200 lik 2018 yil. Qilgan uni tushgan desanglar hamma yo'g'i zo'r. Ko'ringlar faqat like bosinglar. Videoni ko'rishdan oldin Telegram va WhatsApp kanallariga yana qaytib aytaman. Bitta-bitta podpisa qilsalaring shunaqa videolarimiz davomli bo'lib, ko'proq ko'rsatishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Videolikda boshladik. Biz Sof Savdo Intermagazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini
Moskva Sankt-Peterburg'dan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obligatorni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunlik keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. 2012-yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi, zavodskoy propanlisi, bordlisi. Hammetani ham bormi buni? Hammetani bor. Ham zavodskoy propan. Zavodskoy propan. Ham tentga ruxsati bor. Bor, bor. Tentchi? Bor, tentchi. Tenti ham bor. 11 go'nakimi bu? 11 go'nakki, 575 000 yurgan konditsioner. Bor sidina pada kerak, bakov qizidi. Xo'p, o'rtada bari orqada joylari bor mana. Rol holati. Zavodskoy propan nima ham deganlar? Zavodskoy propan ham metan, ikkovda ham yuraveradi. 320 lik bu, ha? 220 78. Ha, 285 lik. 1 tonnalikda bu chunki, to'g'rimi? 1 ton 200 bo'lganda o'sha aytgan bo'lardi. Resol qo'shtirilgan, ha? Zavodskoy propanlisda ko'pchilik so'rayapti, o'shancha uni. Tayyor zavodskoy propanlisi, tepada bagaj bor, xolosalarning tenti bor. Kraska qanaqa bunda? Kraskas. Kosmetika qilingan bozorga tayyorlangan, strashni udari yo'q bular. Narxi qancha endi buni? 15 yarim ming kami bor. Kelishtiramiz narxini, xudo xolasa. Nomer oldidagini narx beramiz. Ha, nomer oldidagi. Buni variantlari qanaqa endi? Telefon qilishaversin, kelishilaveradi. Bankdan ham bersak bo'laveradi, ha? Bank yo'q faqat. Barter variant qilamiz. Kelishsa bo'ldi, ha? Xo'p, telefon nomerlarimiz ashikomi? Hammasiga. Shu nomerlarga 93lik 490 61 68, 93lik 100 92 00 20 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kerak bo'lsa mana zavodskoy propanlisi. Xo'p, Hyundai Porter avtomobili. Necha yili? 2010-yil. Kapalaglisidan so'raganlar bo'lsa, kapalaglisi. Elektriskimi bu? Yo'q, butga qilib qo'yilgan. Ochilmaydi. Ochilmaydimi endi hozir? Ammo kapalak, lekin ochilmaydi-a. Kraskasi qanaqa buni? Kosmetikami yo? Kosmetika sepilgan kosmetika. 10-ga 11 mi yo 10 mi bu? 10. 490 000 yurgan, orqada joy, o'rtada bar. 26-talik? 33-talik. 33-talik, ha? 33-talik. Sidina padagiri, Bakoy qizida konditsioner. Buni so'rqani telefonda gaplashsangiz, tepada mikrofoni bor, bemalol gaplashib ketaverasiz. Kabel bilmaymiz, suhbatmaysiz. Orqa sensorlar, rul regulovka, xullas, hamma yog'i bor. Metan bor. 200-talik, 285 uzunligi buniki ham. Mana holatlari. Kesilmagan ha bular, ha? Kesilmagan, tiniq. Rosa telefon xiray ko'rsatyapti. Balonlari yangi, ha? To'ro ham. To'ro balon ham yangi mana. Uniki yarim ming kelishtirib beramiz. Yo'lda qilib beriladi. Yo'lida qilib beriladi. Bu aytilish narxi sotilish boshqa narx bo'laveradi. Varianti barteri bor. Xo'p, bunisichi? Sotildi bu. 2014-yil 15100ga Qashqadaryoda. 2014-yil. Uzunidan. Starex motori bor. Metani bor, propan yo'q, ha? Propan ham bor. Ha, propan ham bormi? Propan ham qo'ydirgansizlar, ha? Yo, zavodskoymi? Qo'yilgan, ha? Starex motori qo'yilgan, motor almashgan 2014 5000 15500 ga sotilib turdi ular. Ha, 15100 mi? 15100 mana. Endi olib ketishamiz buni? Dokumentga ketishdi. Ha, dokument uje o'tkazishyapti, ha? Bu uzunidan ekan deb bo'yam, ha?
Orqada propan, ikkita metan, u yoqda bu yoqda metallari bor. İçkərini həm ko'rib ko'ramiz. İçkərida kondisionerlar bor, bar. Bakoylar bemalol qizidi ekan. Mana ham baland ekan bu, ha? Baland. Xo'p, bunisichi? Bu 2011-yil, 1200 dan ko'pchilik so'rayapti. Mana 1200 ligi mashinaga garantiya berishadi deganlari. Tanirovkani olib tashlaymizmi? Tanirovkani olib tashlaymiz, lekin mashina haqiqatan ham naqadi holatda. Olasiz, minasiz, rasxod qilmaysiz umuman. Balonlari yap yangi, metani bor. Kapalakli olasiz. Yukni bemalol yuklayverasiz bunga. Yurgani 300 ming yurgan. Xo'p, orqada joy, tepalarda bar. Addenni bu yerda ham barchasi bor. O'rtada bar bor. Nechtali bu? 38 talimi? 38 talik. Sidina podagrev, konditsioner bor. Bakoy bo'yim yetmayapti buni. Balandligidan, ya'ni balandligidan bo'yim yetmayapti. Bu yerda roldirga lupa qilsangiz bo'ladi. Bakoy avtomatik qulflanadi o'zi mana. Qiziqqanlar olaman deganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta bor bundan. 1200 har xili bor, bo'rtligi hali dinligi bor. Ha, 1200 likda bo'rtligi hali dinligi har xilidan bor. Telefon qilishaversam bitta pakazga chiqib qo'ygansizlar, ha? Ochmaymiz bo'rtini, bo'rti uzunidan, ya'ni 320 ligidan, ha bu? 320. Umuman kami yo'q buni, rasxoti yo'q. Faqat oladi minadi. Motor nechta? 138 talik. 138 talik. Remember motor 200 talik gazi bor. Narxi 14.5 kelishtirib beramiz. 14.5 ming kelishtiramiz, xudo xolasa, ozgina. 14.5 ming. Bu yaxshi yo'q, ha, nabor? Yaxshi. Mosha hech qanday kamchiligi yo'q. Qanaqa kamchiligi yo'q? Yo'q, faqat bo'ladi buni. Generalni o'tkazib olish hammasi bo'ladi. Bo'laveradi, ha? Bundan ham chuqur kamaytirib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Bu endi chiqdimi? Hali narx qilish kerakmi? Endi chiqdi, yaqinda chiqdi. Endi chiqdi, ha, bu, ha? O'zi yangi. Hammasiga bitta nomer mahir. Ha. Bu nomerga, demak, bu mashinaga, mana shu nomerlarga qo'ying. 200 kerak bo'lsa, shuni o'rtirib qo'yish. Ha, 1 tonna 200 ligi kerak bo'lsa, mabodo sizlarga. Mana mana shu nomerlarga telefon qilaverasiz. 93 lik 925 08 00 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar. 1 tonna 200 da turidan topishib beradi akalarimiz. Bunisini yillar necha? 12. 2012-yil Kia Bongo avtomobili. 1 tonnaligi. Bu ham ancha baland mana. Metallari bor. O'rta uzunligi 285. Undan tashqari termizli. Yonida ham eshigi bor, orqada qo'sh balon. Umuman rasxoti yo'q buni, ha? Ramalari butun, kesilmagan, ha? Balonlar ham yangi ekan mana. Yap yangi hali. Hali chiziqlari ham o'chqa yo'q mana. Nimalari bor? Popuklari turibdi hali. Zapaski, ikkita zapaska baloni ham bor. Mana holatlari. Ham baland, ko'p yuk oladi, ham baquvvat. O'zini motoridami bu? O'zini motoridami? O'zini motorida. 33 talikda. Qancha yurgan bu? 320 ming yurgan. Olasiz, faqat minasiz bularda. Hech qanaqa ortiqcha yana rasxod qilmaysiz. 33 talikda mana konditsionerlari bor tepalarida. Bakoyda qilib qo'ysalar tepaga. Orqasida joylari bor, o'rtada bor. Tanirovkalari bor mana. Yesli shto kerak bo'lsa? Mashina ichidan kamchiligi yo'q, motor xadoy ishlashi. Umuman kamchiligi yo'q, xullas. Bu narxi qancha? 14.5 ming kami bor. Nimaga bu bilan buni narxi bir xil? Bu 1200. Bu 11, bu 12. Ha, yilida farqi bor, ha? Yilida farqi bor. Bu 12 yili kelishilgan narxda sotiladi albatta. Kelinglar, 1000 marta gapirgandan 1 marta kelib ko'rganlaring afzal deydi. Kesalarning har turidan bor. Kelishtirib beramiz narxini. Endi variant deysizlarmi, barter deysizlarmi, o'zlar bilan kelib shu yerda gaplashib kelishib olsalaring bo'ladi. Nechchi yil? 2008-yil Starex motor. 2008-yil Kia Bongo so'raganlarga 1 tonna 200 ligi hali dinligi Starex motor qo'yilgan, ha? Starex motor metallari bor. Buni ham bortin uzunligi o'sha 320 ligidan 521 ming yurgan. Barlar bor, orqada joy, teplarda luki bor. Starex motor qo'yib qo'ygan, sizdan podagrev, bak o'tkazidi, konditsioner, xullas, samaz bor, rol regulovka,
Bakın öyle avtomatik kullanıldı, elektrik paketler. Bor kullas. Metan bor. Keptirmek için geçiş koyup basayız. Starex motor oladı mıydı? Starex motor ha? Çileydi ha bu? Çileydi ha kendisinin çileydi. Bu kesilme gel mi? Yok yok yok. Şetten ciletadı mı? Aaa. Kesilme gel. Kesilme. Burton 200 haladenlik olamam degenler gibi ha? Haladenlisi. Bu narkan çeldi bunu. 14000 kemi bor, kelishtirib beriladi. Ya'ni 1200 likdan shunaqa ikkitali qo'sh risol, risoli bo'ladi, ya'ni risoli bilan bo'ladi. Fundaylarda 1 tonnalikda, keyin 1 tonnalikda yo'q bo'ladi bu. 14000 kemi bor. Kelishtiramiz. Xo'p, telefonimiz. Shu nomerga to'radi, bemalol. Xo'p, bunisi 2013-yil. Bu ham o'rtoqlar 1 tonna 200 ligi. Kapalaklisi bu. Metana bor motor. 33 talik, ha? Bir ko'rib ko'ring. Ha, bunda ham oldir solid, ya'ni 1200 likda bo'ladi hammasida. 33 talik konditsionerlar bor, sidina podagrev, bakovlar ikkoy ham qiziydi. O'rtada bor, orqada joyi bor. Qulflash, xullas, hamma yo bor, elektr paketlarigacha. Pollik chexol o'zi lekin radnoy, zavodskoy holatida. Uzunligi bu ham xuddi shunday, bir xil hammasiniki. Xolati. Mana xolati. O'rtada stiklari ham butun. Ya'ni ochiq joyi yo'q. Kim va qo'yib o'rib ketdi? Maşina varıp gitti. Ha, narxıcı bunun? 16.000 geliştirir. 16.000 geliştirir bir aramız ha. Geliştirirken narxlarda var yani, batları var ha. Gelişemiz ha. Kraskeler bir olmuyor, kasmetke mi? Kasmetke bir kotor bugün halos. Kasmetke hamısı bir kotor bugün. Kraskeste yemeğe radno ileri yan bu. Ha, kraskeste yemeğe yan bu ha, radno ileri. Hop, bunun sizi? Bu satılgın. Bu satılgın. Ha, bu satılgın? Ne çılık etti? 15 yarım diye. 15 yarım, bir tonla 200'lük ortalar. 15 yarım yenge satılıp, işte borta, hemen yok bırakın. Haklısın en borta, haklısın en hala denli, haklısın en kapalı ailesi. Hamasını top veriyoruz ha? Doğru. Bu ne çılık bunu ki? Hop, 2012 yıl Kia Bongo'dan Siyonka kılıç başladık. Kraskala kasmetke bunlar, bu gana bunlar ha? Doğru, evet. Kasmetke bu gana metalları var. Yürgeni kaç bunu? Yani 300. Hop, bana xolatları. Pullik uzun çiğol. 33 TL'lik barı var. Kanisenirler var ha? Var. Kanisenirler var mı? Balon xolatları. 1 tonnalik. Ha? 126.000 yürgen bana. Bongo sonra geldi bu sen bana. 1 tonnalik ikiye bongo var. Metallar var. Kırıs akümülatör sonra koyuluyor mu? Hı. Şunu çek ya. Buna iki ayılı. 33 TL'de. Narxı kaç yıldır buna ki? Narxı 14.5. 14.5. Kemi var. Geliştir verilmiş. Geliştir verilmiş. Variantı var mı aşkına? Şimdi variant çok mas. 2 ay geçer. 2 ay geçer. Bire maşinası bulsa satıp dolu kısayan bulur adı. Hamas şuna kadar. Mesela bir 7000 pul versek de, yani misal filtre 7000 ya 6000 dolu pulu bulsa, yarımını verir, yarımını 2 aydan ki versen bulur adı mı? Tabii. Bir nasıl satsa satkınca ha? 2 ay içinde satsa bulur adı. İşteler ortalar. Bunun ne için çil? 2011. Bunu tent kuruksatlığa var ha? Hamasın 2011. Kolası tentine koş biraz, narkaya koşulgen de ha? Hazırlı narkalarda. Hop 2011. Hyundai Porter sonra geldiler. Bana Hyundai Porter avtomobili, motor 26 tane. 33 TL'lik. 26 TL'lik motor da bana. Metalleri var. Arka balonlar uzunluğu 285 ortalar. 1 tonnalik bu ya. Lekin 1 tonnadan artık yüklerdi. Bir yarım tonna, 2 tonna. Geçe bir yem ala götür uğradı.
Benim abim. Balon holatları. Kosmetik ya bunlar ha? Strashni ular bo'lmagan ha bularga? Yo'q, yo'q. Ular yo'q. 544 ming yurgan ekan mana. Orqada joy, o'rtada bar. 26 talik Rory Glock'ga elektr paketlar. Pullik, chexol, lindom o'ziniki, radnoy. Hamma o'ziniki. Bunlar qancha endagi? 12,5 ming kelishtirib beramiz. 2011 12,5 ming kelishtirib beriladi. Bunga variant qilib beramiz. Bankdan olsangiz? Yo'q, bank sotmasa. Telefon nomeri bitta edi, hammasiga bo'lsin. 97-lik 626 42 ga qo'ng'iroq qilsa, bemor bog'larni so'radi, hammasiga o'taradi. Bo'ldi. Buni siz nechinchi yil? 2011-yil Kia Bongo so'raganlar bo'lsa, Kia Bongo avtomobili termiz, ha? Terma butka, kraskasi kosmetika, balonlar yaxshi, 100 tali metan balonlar, 2 tami? 2 tami metan baloni bor. 2011, ha? Plyonka qo'yib qo'ygan sababi o'rtoqlar chang bo'lib ketmasligi uchun plyonka kiygizdirib qo'yiladi. Ko'pchilik so'raydi, nimaga plyonka kiygizdirib qo'ydi? Endi yangitsa bo'lmaydi endi. 275 ming yurgan. Sidina podagrev, vakuum qizili, kondisioner, magnetofoni, xullas pechkasigacha bor. Tepada joylar, Lucas, orqada joylari bor. Roller grupka, elektr paketlar. Sidina nima bu? Mana u. Mana osi. Bu Sidina podagrev. O, tepada ishlamaydimi? Ishlaydi. Ya sovutadimi? Sovutadi. Bu rastamoshka ochiladi dedi, ochilsa bu tushadimi ekan bular narxi, nima deysiz? Yo'q, ular to'xtadi-yu kirish, ha? Ular to'xtashi uji kir to'xtadi. Kirmayapti hozir umuman? Yo'q. Hop, pol. Termiz ekan-da bu. Tayyor. Bitta xaladenni qo'yib olsam yursa bo'ladi. Oldin xaladenniki bo'lgan ekan-da buni. Tepasi teshik. Xaladenni emas, termiz kelgan. Ha, termiz kelgan. Az tent qilib yursa ham bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, ha? Faqat termizga, butkaga ruxsat bor, ha? Butkaga ruxsat. Faqat butkaga ruxsati bor. Bu narx qancha endi? 13,5 kelishtirib beriladi. 13,5 ming kelishtirib beriladi. 2011 yil. Qancha puli bor sizning naqd puli bor? Ko'proq ishlasa ham yaxshi. 11 atrofida, 11 tepasida. 11 tepasi 12 mingga oxir. Oxir 12, ha? Unda 14 lira. Ha, bo'ldi. 2012 ekan o'rta. 12 deyman. 12 lar atrofiga chiqish o'radi ekan, ha? Oxiringi narxi. Variantlar bor o'rtoqlar. Yarmini deb, yarmini variant qilsangiz bo'ladi. Oxiringi muddat 2 oy. Xo'p, bunisi bu ham 11. Bu 13. 13, ha? Xo'p, 2014 emasmi? 14 emas. 13. 13, ha? 2013-yil dizelda. Dizelda. Xaladenlik. Konserven ishlaydi, ha? Ishlab turgan. Ha. Qani? 12 13mi? 33 talik. Konservenlar bor, refrigerator. Orqada joy, elektr paketlar. Xullas ishlaydi. Pollik. Roller grupka o'rtada bar. Chexollar o'ziniki radnoy. Tepada xaladenlik. Nechta rasvot qiladi aka bu? 10 ta. 10 ta rasvot qiladi, ha? Rasvot 10 ta aka. Ishlaydimi o'nta? Ishlaydi. Ishlaydi. Kesilmagan bular, ha? Unta sarar qaras o'tqiladi. Bunlar qancha aka?
14.5 ming, 13-14.5 ming. 13 atrofi yurar ekan da mashina ham. Yo'q, 13 dan emas. 14 dan oldi. 14 dan ozgina. 13.5 tepasidan. Xo'p, buningiz nechinchi yil? 2011. 2011 yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi. Kosmetika bo'lgan, xolodilnik, u ham tepada refrijeratori bor. 10-11 mana. Pollik, lumchi xol, orqalarda joy, bari bor. 329 ming yurgan. Mana kondisionerlari, refrijerator bilan bilan ishlaydi. Bu nechtalik? 38 talik. Remi motori. 38 talik Remi motor. Qaysini tavsiya siz chetda ishlaysizmi? Ustamisiz? Qarang, bu qaysi motorni tavsiya qilasiz? O'zingiz ham yaxshi qarabsiz. Zavodskoy motori yaxshimi yoki Starex'mi? Zavodskoy yaxshi, qarab yurganda hammasi yaxshi. Yaxshi hammasi. Qaynab ketib qolyapti-yu, deyman-da. Qarab yursa qaynab ketmaydi. Hurmatli obunachilar, eshitdilaring, mashinaga qarab yursalaring, o'z-o'zi qaynab ham ketmaydi ekan u. Shu qaramaganlarning sababiga qaynaydi ekan mashina. Bunda ham xolodilnik bor tepada, u ham ishlaydi. Tayyor 1 tonnaligi 2.5 tonnagacha uchdi. Bosib ishlatsalaring bo'ladi Kia Bongo avtomobili. Baquvvat mashina juda ham. Narxi 13.5. 11 ga 13.5 so'rayapmiz. Kami bor, ha? 12 ning atrofidami aka? Kelishilaveradi, ha? Yetdim, bu tik bo'lib turibdi. Santayga g'ish qo'yib qo'yasizlar-da. Ha, mana qiziqqanlarga qo'ng'iroq qilinglar. Kelishtirib beradi albatta. Bongoga qiziqadiganlar bo'lsa. 2012 yil Hyundai Porter avtomobili o'rtoqlar. Nechtalik bo'ldi? 3 talikmi? 26-talik. 26-talik o'ziniki, ha? Radnoy, zavodskoy motorga metan qo'yilgan o'rtoqlar, mana metani. Bortun uzunligi 285 1 tonnalik. 334 ming yurgan. Tent ruxsatlari bor. Tentlari ham bor o'rtoqlar. Tent addendi narxda sotilgan uchun tentini addendi sotib olishlaring ham mumkin. Ikkita zapaska baloni kesilmagan, tayyor holatda, ya'ni ishga yaroqli holatda turibdi. Olasiz, minib ketaverasiz metanni quyib. Bir kunda o'tadi, ha? Notarista bo'lsan uradi xolasa. Rasxot yo'q bular, vabshe. Mana mashina rasxoti yo'q ekan mana. Kondisionerlar orqada joy, o'rtada bir. Barni ko'tarsalaring 3 kishilik bo'lib qoladi, bemalol yurishlaring mumkin. Hyundai Porter avtomobilini zapchastlari ham unaqa qimmat emas, Kia'larga nisbatan. Endi olib minsangiz qishloq sharoitida juda zo'r asqotadi. Narx qancha buni? 13.5 ming. 12 yil, ha? Bu ham shular atrofida ekanda. Barter ham qilamiz, ha? Barter ham bo'ladi ekan. Variant ham bo'ladi ekan mana. Yarimini deb, yarimini variant ham qilib beramiz deyapti. Bunisi? Bunisi 2016-yil. 2016-yil Hyundai Porter avtomobili. Metallari bor, 1 tonnalik. Balonlar yangi. Kosmetika bo'lgan, 285 uzunligi. 2015mi, 16? 15-16. Yangi hali. 33 talik. Kondisionerlar bor, magnitofonlar bor. Nima deysiz? 78 ming yurgan. 78 ming yurgan. Shu yerda yurgan bu? Ana yur. U yoqdagi yurgan. Bu o'z ushoqdan kelganmi, tunkalar yashi yerda qilingan ekan? Yo'q, o'sha yerda bo'lgan kosmetika. Kosmetika shu yerda bo'lgan, mo tunkalar ham shu yerda qatirilgan, ha? O'xshab turibdi-da, lekin qattiq odam bo'lsa. Ana u boshqa narsa? Zavodskoy. Ikkita zapaska balon. 1 tonnalik.
Bunlar kaç endeki? 16 yeri var. Her 16 yeri mi? Kemi var. Ya yaşar vata oldu. Boşluları sonra şu YouTube'da koyuyorum. Ha, böldü böldü. 16 yeri mi yiyken kemi var. Kirliler, kuriler. Bundan taşkar ustahanalar yan var. Benim ola maşinelerin yemeğinden ustanokya, remontlar yan. Şuradaki bir seyen buladı. Variyantı var bunu. Yani 16 yarım yılda olmasa yarımını verselerin yarımını variyant. Barterge, divu maşinelerge, barterem kısa buladı ki bana. Sizlerge, tayyar variyantı maşineler. Hop, Kia Bongo, bunu size çekin. 2013 yıl. 2010 ha? Porter. Hop, 2010 yıl Hyundai Porter avtomobilini 1 tonnalığı. Bu ya metanı var. Orta uzunluğu 285'de. Bir tonu 200'lük yok varken şekil ha? Doğru. Var mı? Hop, bana. 26 TL ya bu ya? Ha, 126 TL. 126 TL. Kendi seninle var. Magnetofon, sidin apada göre. Bakoy kızıydı. Ortada var. Çikolla, yürgeni. Yürgeni 300. 310 bin? 432 bin. 432 bin yürgen. Tentke ruhsatları var. Ana. Tentke tayyar ruhsatı yan var. Kısık bulsa kongraklıylar. Bunlar kaç çeki? 12 yarım mı? Kilişler. 12 yarım mı? Kilişler. Nakbul sanayi mandi geldiler. Geçtirdi. Ne çıkıyor satamız? 12 mi? 12 mi? Umre yan tipası da. Çıkış orada, kiliş orada. Kiliş. Hop. Bu nasıl çi? 2014 yıl. Uzbekistan başka yakın ha? Teyda farala uzgirgen. Dumalak bas. Hop 2014 yıl. Hyundai Porter avtomobil, refrigerator. Tepede işledi ha? İşledi. Balolar yakışı yenge de bulturuptu. Metalları bor. Bu tanirovka optaşlanan adı. Zavatskoy da bu latorun. Elektro paketler. Rol regulovka bor. 33 talik. Kendi senelere bor. Zidinapada göre bakoy kızıydı. Orkada joy yok sabıge. 3.20. 3.20 geçe boradı. 18 aşına kapıladı özü. 3.20 deyildi. O metalları bor. Ramala bütün. Allah sütüme. Uzun odan bu ha. Bir tonlarlık uzun odan. Bana kolatı. Narkı kaç yerinde ki bunun? Narkı. Narkı 15 yeri. 2014 15 yeri mi kemi bu? Geliştir birileri. 14'lü atrafı da. 14'lü. Şuna katrafı da. Gelişip. Prizmesini yine gelişip. Ya üstüde ya telefonda. Ulas gelişip olasılar. Rasxot yok. Moy motor. İmaları yakışı. Kadoyları mı yakışı? Kadoyları yok. Telefon numarı hamas gibi bitti. Şu etken numarıyız. Hop ve nihayet 2018 yıl Kia Bongo avtomobili oradalar bana paralı akarıyla yengilik kırtış koyuptu uzlan kırtılay mı? Yengilik uzlan kırtılay mı? 1 tonla 200 lige Salarka kolatı de 2018 ha? Uzbekistan'da yürümeye tayyor multi roller Kia Bongo minemen de gelip olsa en lüks ha? Rol geçe kızıydık ana. Rol, bakavoy, sidina. İki o bakavoyan kızıydık. Elektro paketler. Ondan taşkarı multi rol, ayrı bakiler. Ortada var, orkada joy. Hulas hamas var, bitti tepede luku yok eken hulas. Yani tepede sandıkçası. Sandıkçası yan var. Koşum çe.
Mana ko'ringlar o'rtoqlar, men to'g'risi Namanganda qimmat derdim, lekin arzon ekan. Arzon joylari ham bor ekan mana. Kelinglar ko'ringlar. Ming marta gapirgandan bir marta kelib ko'rgan afzal deyshadi, lekin bitta nimasi dizelda bemalol 3 tonnani ko'tarib oladi aka. 5 tonnagacha? 5 tonnagacha oladi ekan. O'zi zavodskoy 1 ton 200 hozirgan, ha? Lekin dvoynoy bosiladi bizda nimagadir, ha? Kia Bongo 1 ton 200 ligi tayyor. Rasxod qilmaysiz, olasiz, faqat minasiz. Minaman deganlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, mana keringlar. Zapaska balon bu yoqda. Isuzu forma yopishtirilgan, ya'ni qo'yilgan. Albatta minishdan oldin sizlarga aytib o'tib ketaman. Mana bu narsani shilib olib tashlanglar. Biyay barib ishtirof soladi. Balon ha? 17 yarim. Isuzu balon ha? 17 yarim. Buni Isuzu balon mı? Isuzu 3 mashinada o'da 17 yarim. Qolgan qoralarda hammasi 16 yarimlar. Ha ha ha. U ham 1 ton 200 ekan ha. Narx qancha buni? Bundan 20 ming kelishtirib beraman. 20 ming kelishtirib berasiz. 2018 yili 20 ming kami bor. Dizelda rasxod qilmaydi, oladi faqat minadi. Traskalar toza. Aybi yo'q, rasxod yo'q. Tent ruxsatlari bor. Kiberemiz ham haladin degan bor. Haladin degan pul beradi. Bu ham beriladi ha. 370 haladinning uzunligi balali 2 metrli haladin. Bo'pti, shuni savdosini qilaylik. Necha pul atrofida chiqsin aka? Bo'lida qarroq qilib gaplashaylikchi. Yaqinroq qilib aytingchi. Beradigan bo'lsa oxiri 19 yarimdan kam yo'q. 19 tepasi chiqish ekanda bo'lmasa. 19 ni tepasida chiqib o'rasizlar. Tayyor Kia Bongo avtomobil 1 tonni 200 liga. Bemalol 3 tonnani men ko'taratsam, egasi 5 tonna ko'taradi deyapti. Javob deyapti. Mana ko'ringlar o'rtoqlar. Bakoylarida ham ko'ryapsizlar mana. Ya'ni favrotninglari bor, ya'ni qo'shimcha qilib qo'yilgan. Hamma yog'i toza. Kelinglar, ko'ringlar, narxini kelishib olinglar. Telefon nomerlarimiz o'sha, hammasiga bitta nomer. Qo'ng'iroq qilsalaring bo'ldi. Bumi? Xohlasalaring mana shu nomerlariga bemalol telefon qilishlaring mumkin. Hammasiga tushadi shu nomer. Hammasiga tushadi ekan mana shu nomer. Xo'p, Hyundai Porter metallari bor. Bortun uzunligi 285, 1 tonnalik, yurgani 516. Shumka bo'lganmi? Ha, shumka. 513 ming yurgan shumka bo'lgan. Plyonka nimaga qo'ydilaring deyishlaring mumkin, chunki mashinaga ko'pchilik chiqadi, chang, pang shunga o'xshagan narsalar chiqmasligi uchun. Konditsionerlar bor, sidini, bakoylari qiziydi. Orqalasida joy bor. Metani bor mana har eng asosiysi. Bu chamadon, to'g'rimi? Yuk qo'yiladi bunga. O'zini yuklanishga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. 1 tonnalikdan so'raganlar bo'lsa, mana Hyundai Porter avtomobilini 1 tonnalikka tayyor holatda, udar bo'lmagan, strashni kaltagi yo'q. Kraskas kosmetika bo'lgan, ha? Kosmetika bo'l. Kosmetika bo'lgan mana tayyori. Xo'p. Narx qancha endi buni, brat? 10800 tushib beramiz, ha? Necha ekan yili? 2006 10800 kami bor tushib beraman, deyapti. Qanaqa endi buni nimasi aka? Varianti bor, barteri bor, shunaqa narsalar bo'ladi. Barter qilaveramiz. Variant bo'lsa variant, barter bo'lsa barter. Yarmini berib, yarmini shtroyga kelishiladi. Kelishiladi, o'rtoqlar eshitdilaring, yarmini bersalaring, yarmini shtroyga ham to'lasalaring bo'ladi. Ya'ni 5000, 6000 pullaring bo'lsa, chiqib ko'ringlar, tentga ruxsati bor, puldan qo'shib bersalaring, tentini ham topib qo'yib berishadi. To'g'rimi aka? Bo'ldi. Telefon nomeri bitta aytingda hammasiga bo'lsin. 94 302 70 50 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Hammasiga bo'ladi shu nomer, ha? Bo'ldi.